90 yillar tabiat qo'ynida qanday bo'lgan? Zo'r joy ekan-a. Ey, bolalar. Tabiat qo'ynida bir dam olib o'tiramiz. Zo'r bo'lar bilan. Sen qancha ekaning? Do'koniga borib tarvuz, narsalar olib kelsang. Sen borib ko'rpa to'shaklar olib kelsang, bungacha tozalab zo'r qilib o'tiramiz. Bo'l, boring. Hozirgi davrda. O'h, bo'ldi mana tabiat qo'ynida mazza qilib. Yoqdimi joy? Eng asosiysi bor, hech kim ko'rmaydi. Ha, soyya salqin joy. Agar ish bilasanlar, o'tirlarni bir mazza qilaylik. Vay! Sezdim bor, qarab ketdi-de. Sezdi, achdi yuklar. Nima duo qildilar? Mana yo. Nima qosilib o'tdi? Brat, yaxshi. Qani, ma. Brat, tushunmadim, qani, qo'yim bu. Qani, o'yla, brat, endi nima qilishim? Voy, kim o'yin o'ynayapti?